Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana men Mr. Mamajon yangi blogimda ko'rib turganimdan xursandman. Estonianworld.com sayti Estoniyaning 1910-yillardan keyingi olingan ba'zi eski suratlarini taqdim etdi va Estoniyaning qanday madaniyati, odamlarining ko'rinishlari haqida ma'lumotlar, bir necha suratlarni taqdim etdi. Men bularni sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Tayyor bo'lsangiz, qani ketdik. Estoniyalik fotograf Ganno Puskar oq va qora shaklda olingan suratlarni ranglashtirish bilan, rangli qilish bilan shug'ullanadi va o'zi rangli qilgan suratlarni bir nechtasini estonianworld.com saytiga taqdim etdi va siz ularni ko'rishingiz mumkin. Ko'plab eski suratlarning tarixi 200 yilga borib taqaladi. Lekin hozirgi texnologiyalar asosida o'sha eski suratlarni yangilashtirish va ancha bizga ko'rishimiz uchun qulayroq bo'lish, reallik shaklini oshirgan fotosuratlarni ko'rishingiz mumkin. Bular oq-qora bo'lishiga qaramasdan Ganno Puskar tomonidan rangli qilingan va bu hozirgi xuddi hozirgi rasmlarga o'xshash bo'lgan. Bu ko'rib turgan rasmingiz Penning shahridagi firma ishchilari 1889-yilda Genrich Tiedermann tomonidan suratga olingan. Yosh katta oila boshlig'i 1895-yil. Farbusdagi bolalar 1898-yil. Ayol portreti 1913-yil Jacob Beckman tomonidan suratga olingan. Bu ham ayol portreti 1913-yil. Bolakay tovuqlarni ovqatlantiryapti 1930-yil. Baliqchi 20-asrning boshlarida. Ona va uning farzandi sohilda 1930-yil. Tallin porti yonidagi bolakay 1930-yil. Tallin shahridagi avtobus konduktorlari 1930-yil. Dugonalar 1937-yil. Kozi Lukatedagi maktab o'quvchilari 1938-yil. Koirodagi do'stlar 1930-yil. Tallinning eski shahar qismidagi kichkina do'koncha 1930-yil. Viru ko'chasi 1930. Viru maydoni. Bebabo kinoteatri. Oru maydonidagi 1936-yildagi bog'bonlar va xodimlar. 1940-yilgacha bu joy Konstantin Pats prezident, ya'ni Estoniya prezidentining yozgi dam olish joyi bo'lgan va 13 avgust 1941-yilda Sovet armiyasi tomonidan bu yer vayron qilingan. Hozirda faqat bog' o'rni qolgan xolos. Ledining studiyadagi surati 1937-yil. Sartaroshxona 1940-yil. Bir guruh Hulo qishlog'ining o'quvchilari 1940-yilda. Do'stlar, videom sizlarga yoqdi degan umiddaman. Videoga like bosish va izoh qoldirishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.